بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فرض علينا صيام شهر رمضان، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد الذي سن لنا قيام شهر رمضان. رمضان ayı روزasını tutmakını bizlerge farz kılgan Allah Ta'ala'ya hamdü senalar bulsun. Ramazan ayı kecelerini bedar utkazmakını bizlerge sünnet kılgan Resul-i Ekrem Muhammed Mustafa'ya salavat ve selamlar bulsun. Allahümme la sehle illa ma cealtahu sehlen ve inşi'te cealtel hazne sehlen bi kudretike ya erhamer rahimin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Azizler, mübarek Ramazan ayıda, 12 ayının sultanı bo'lgan büyük ayda Allah subhanahu ve ta'ala'nın merhameti bilen alıp barayatken Allah'ın zikri ile kalpler alam alır namlik sohbetlerimizini devam ettiremiz. Keçeki sohbetimizde Hazreti Bahavaddin Nakşibend rahmetullahi aleyhine vukufu zamani degen kaydaları doğrusu da sohbet kigen edik. O'sha qoidadan keyingi qoidada o'zot vuqufi adadiy degan qoidani joriy qiladilar. Vuqufi adadiy degani adaddan vaqif bo'lish, sondan. Ya'niki zokir Alloh taoloning zikrini qilayotganda o'zi qilayotgan zikrni adadini yaxshi bilsin. Bu ma'lum bir xos zikrlarga bog'liq narsa. Xususan Naqshbandiya tariqatiga xos nafi va isbot zikri la ilaha illallohni maxsus holda maxsus uslub bilan 7 dan 21 gacha bir nafasda aytish uslubi bor. Ana o'shanda inson qalbida ana shu aytayotgan zikrini adadini ham aniq qilish kerak. Başka yana Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam özleri adadını belgilab bergen zikirler var. Falan narsani 33 marta, falan narsani 100 marta ve şunga okşagan hamasını aytib qo'yganlar. 10 marta aytadiganlari var. Ana o'shalarni adadını doğru qilish. 10 ta deyilgan bo'lsa 10 ta aytish, 9 aytib qo'ymaslik yoki 11 taga o'tkazmaslik. 33 ta deyilgan bo'lsa 33 tani aytish, 34 ta qilib qo'ymaslik yoki 32 ta bo'lib qolmasin. Ana inson o'sha adadini to'g'rilashda, demak, zehnini jam qiladi, xayolini qochirmaydi. Juda katta bir xayrga, barakaga qalbini, maqomini aniqlashda yordam beradi. Undan keyingi qoida, 11-chi qoida Hazreti Bahavaddin Naqshbandini o'zlari izofa qilgan 3-chi qoidada endi bu yerda vuqufu qalbi deyiladi. Ya'niki qalbdan vaqif bo'lish. Zokir zikr qilayotgan paytida o'zini qalbidan vaqif bo'lib tursin. Qalbining holatini yaxshi bilsin. Allohga ixlos bilan bog'lanib turibdimi yoki boshqa yoqqa burilib qolyaptimi? G'aflat tarafga o'tib ketmoqdami? Mana shuni tekshirish uchun inson nihoyatda o'zining qalbidan vaqif bo'lishi uchun hushyor bo'lmog'i, ehtiyot bo'lmog'i, nihoyatda zirak bo'lmog'i tavsiya qilinadi. Mashoyixlar, jumladan Bahovaddin Raqisband rahmatullohi alayhini o'zlari aytadilarki, vuqufi zamoni, vuqufi adadidan ham ko'ra vuqufi qalbi muhimdir. Qalbni vaqif bo'lishi nihoyatda muhimdir. Chunki banda zikrni maromiga yetkazish, o'zi ko'zlagan maqsadga erishish uchun qalbini maqomini yaxshi bilib, hushyorlikda tutib, boshqa yoqqa o'tib ketmasa, ana o'shanda nihoyatda yaxshi bo'ladi, xayr bo'ladi, baraka bo'ladi, deyiladi. Ana mana shu narsalar bilan birga yana ulamolarimiz Naqshbandiya tariqatining xususiyatlaridan bir xususiyat bo'lgan Hoja Abduxoliq G'ijdivoniyni dasturida taqdim qilingan qoidalardan birini bozgash deb ataladilar. Undan so'ng o't.
bu degani nima degani desa, ana o'sha maxsus zikrni qilib tugatgandan keyin zokir ixlos bilan ilohi anta maqsudi va ridaka matlubi deb ixlos bilan aytadi. Zikrni oxirida shunga o'tadi. Bu juda ham mashhur gap. Boshqa tariqatlar ko'p. Tariqat sohiblari, mashoyixlari, bilimdonlari bilan gaplashib qolganda sizlarda qaysi tariqat bor deyilgan savolga Naqshbandi tariqati bor deyilgan javob bo'lsa, ha, ilohi maqsudi ridaka matlubi deb aytishadi. Ular ham hammasi biladi. Mana shu gap Naqshbandilarning shiori ekanligi, Abduxoliq G'ijduvoniy buni bir qoida qilib qo'yganligini boshqa tariqatni bilimdonlari ham bilishadi. Buni xuddi Naqshbandiya tariqatini belgilaridan bir belgi deb demak tushunishib qolgan. Bunchalik bu qoida ahamiyatlik, chunki maqsad shu o'zi. Bandalikni maqsadi shu o'zi. Allohning amrini bajarishga bel bog'lashni maqsadi shu o'zi. Tariqatga kirib zokir bo'lish, solik bo'lishdan ko'zlangan maqsad shu. Nima maqsad? Allohga erishish. Ilohi maqsudi degani, yo ilohim, sen meni maqsudimsan. Sen meni maqsudimsan. Va ridaka matlubi, seni roziligim meni matlubim. Meni talab qilgan narsam seni roziligim. Ya'ni butun ko'zlagan maqsadim, borim, budurim senga erishish. Jamolingni ko'rish. Ha? Meni matlabim, talabim seni roziligingni topish. Demak, banda bu dunyoda qilayotgan barcha ibodatlari, barcha amallari, barcha yo'nalishlari, barcha zikrlarining asosiy maqsadi Allohga erishish. Allohni jannatda jamolini ko'rish. Allohning roziligini topish. Ana bu dunyoda banda zoti Allohning jamolini ko'ra olmaydi. Chunki chidamaydi bunga. Mumkin emas. Musa alayhissalomdek buyuk payg'ambar o'zlari Allohdan meni o'zingni menga ko'rsat deganda yo'q degan. Chida olmaysan degan. Qiyomatda ana mo'min musulmon bandalardan yetishkanlari Allohning jamolini ko'rishga nasibador bo'ladi. Bu eng buyuk mukofot shu bo'ladi. Jannatlarni hammasi ham ko'ra olmaydi. Jannatga kirganlardan alohida zotlar Allohning jamolini bir bor ko'rishlari bor. Ana shu eng buyuk mukofot, eng yuqori mukofot, eng oliy mukofot, haligi maqsadi oliy shu. Mana shu haqiqatlarni biz bilib borishimiz kerak. Lekin doimiy ravishda unutmasdan yaxshi anglab yetmog'imiz lozimki, mana shu gaplar odamlarni boshini aylantirib qo'ymasligi kerak. Bilimsizlik oqibatida, yaxshi tushunmaslik oqibatida teskari tarafga, noto'g'ri yo'nalishga yo'nalib qolish holatlari bor. Ana o'sha yaxshi ta'lim ko'rmagan odamlar tasavvufga mansub bo'ldim, falonchi shayxga qo'l erdim, endi men bularim bo'ldiga o'tib qoladi. Shariatni yaxshi bilmaganidan, shariatdan bexabar bo'lganidan nima bo'lsa, meni shayxim o'zi yetalab ketaveradi degan tushunchalarga o'tib qoladi. Shu odamga ixlosim bo'lsa bo'ldi, etagidan ushlab olaman, ko'pridan ham o'tkazadi, u yoqqa ham boradi degan noto'g'ri tushunchalar bo'lib qoladi. Allohni zikri bilan qalbini obod qilish, Allohni bir zimham unutmaslik, ana o'sha qalbidan voqif bo'lib borish to'g'risidagi gaplar hayotni unuttirib qo'yishi mumkin. Shariatning talablarini qilmay qo'yib, bu yoqqa o'tib ketdim degan holatlarga o'tib qolish mumkin. Yo'q. Avval shariat, keyin tariqat. Bundan bir necha yillar oldin bir oila meni oldimga qabulimga shikoyat bilan keldi. Shikoyat shu, otamiz tariqatchilarga qo'shilib olib, tuppa tuzib yashab turuvdik.
uy-joyimiz yaxshi, maishatimiz yaxshi, hammamiz ibodatda, Qur'on, namoz, hamma narsa bor edi. Otamiz tariqatga kirib olib, hamma yo'lni tashadi. Hech narsa mana ishi yo'q. O'sha o'zini to'piga qo'shilib olgan, kechasi-yu kunduzi o'shalar bilan yuradi. Xudoyim, Xudoyi, nima qilsa qilib yuribdi. Biz sekin-sekin ahvolimiz yomonlashib boshlandi. Hozir onamiz ham ko'chaga chiqib ishlab bizga qorin to'yg'izishga harakatiga tushib qoldi. Uyini ahvoli xaroblashib boryapti. Bizning hayotimiz xaroblashib boryapti. Otamizga shunaqa bo'lyapti. Sizga nima bo'ldi desak, sallan nobakarsan, hammang do'zaxga tushasan. Men shunaqa endi topadiganimni topdim, palon bo'ldim, piston bo'ldim deydi. Lekin bir tiyin xonadonga topib olib kelmaydi. O'zi hali xudoyi xo'rlar bilan qoynini to'yg'izib yuribdi. Bizdan bexabar. Hali daqa deb aytsak, sanlar hammang do'zaxga do'mbira olasan, noshukursan. Manga o'xshab Allohni desang, qoning to'yadi, deyapti deydi. Men aytdim, bularni shunaqa o'zi boshliqlari bo'lar edi, bir boshliqlariga aytsalaringiz desam, boshlig'i bundan battar deydi. Bor deydi. U ham shu deydi. Ana o'sha odamni qana qilib zokir deb bo'ladi? Qana qilib musulmon shariatida yurgan odam deb bo'ladi? Shariat nima deydi? Shariat ahli ayolning nafaqasi vojib deydi. Mana bu zikrlar mustahab amallar, qo'shimcha amallar. Odam o'zini savobini ko'paytirish uchun ziyoda qiladigan amallar. U vojib. Ahli ayolni nafaqa bilan ta'minlash mo'min musulmon banda uchun vojib amal hisoblanadi. Agar o'sha amalni iymon e'tiqod bilan qilib, shariatim meni ahli ayolimni halol rizq bilan nafaqalantirishga vojib qilgan deb halol pok topib kelib, ahli ayoliga tutsa, vojib ibodatni qilgan mo'min sifatida ajr oladi. Buni qilmasa-chi? Qilmasa vojib ibodatni tark qilgan bo'ladi. Tark qilgan bo'ladi. Yoki nafaqada nuqsonga yo'l qo'ysa, vojib ibodatda nuqsonga yo'l qo'ygan gunohkor bo'ladi. Mana shu haqiqatlarni tushunib olish kerak. Bir odam xat yozyapti menga. Xatda aytayaptiki, men viloyatga ota-onamni ziyoratiga borib, shunda birga o'qigan og'aynimni ham ziyorat qilib qo'ydim, uyiga borsam bola chaqasi chiqdi. Shunaqa desam, men u kishini ziyorat qila olmaysiz. Nimaga? Hozir bir uyga kirib, eshikni ichidan bekitib olgan. Bizni ham kirgizmaydi, biz bilan ham gaplashmaydi. Qorni ochsa, eshikning tagidan xat chiqaradi, non olib kel, osh olib kel. Biz u xatini olib, keyin olib borib, eshik tagiga qo'yib qo'yamiz, bizga ko'rinmay avoladi. Bir so'qilar degan guruh bor ekan, shularga qo'shilgandan keyin shunaqa bo'lib qoldi. Bu nima degani deb so'rayapti lekin odam. Haliga oila aytanimiz biz och qolyapmiz. Bu o'tiribdi o'sha yerga kirib olgan. Chiqmaydi. Bizga ovqat olib kelaydi o'zimizga, ovqat yetmayapti. Ro'zani kuni. Ana mana shuna qilib tushunmaslik oqibatidan bo'ladi. Mana bu aytilayotgan gaplar hammasi shariatni qoyillatib qo'yib, uyni obod qilib qo'yib, elni yurtni obodiga hissani qo'shib turib bir yo'la qiladigan ishlar. Buni o'zini, demak, uzilib chiqib olib qilish bu mutlaqo noto'g'ri. Haligi qalbni Allohga bog'liqligi ham shunda. Qalbni Allohga bog'liqligi Allohga bog'lanadi, ishini qilaveradi. Shuning uchun mana shu vuqufi zamoniy, vuqufi adadiy, vuqufi qalbini xalqqa aytgan Bahovaddin Naqshband rahmatullohi alayh dil bayor dastbakorni ham shu kishi aytganlar. Dil yor bilan Alloh bilan bo'ladi, lekin dast qo'l ishda bo'ladi. Qo'l ishni bajaraveradi. Shariatni buyrug'ini qilaveradi. Shu ish bajarishi davomida ham dilida Alloh turadi. O'shunda baraka bo'ladi. O'shunda baraka bo'ladi. Ana mana shuni anglash kerak, tushunish kerak. Alloh rahmat qilsin, bizning otamiz bir dehqon tanishdan so'rayaptilar.
Rajabali aka, pomidoringiz hammanikidan yaxshi bo'lyapti, hamma gapiryapti. Bu dehqonchilikning qanaqa siri bor? Desa haligi Rajabali aka juda sodda odam, hech qanaqa siri yo'q taqsir. Faqat men har ko'chatni ekkanimda bismillah deyman, chopqanimda bismillah deyman, boshqa gapim yo'q deydi. Har ko'chatga aytar ekan. Ekayotganda, chopayotganda har birini bismillahni aytib, Allohdan tilab qilar ekan. Shunga butun qishloq bo'yicha eng yaxshi hozir shuniki ekan. Mana. Dilbayor, dastbakor mana shu. Ana o'shanaqa tushunchalarni doim biz yaxshi tushunishimiz kerak. Men yoshligimda Azharni shayxlaridan Abdulhalim Mahmudni tasavvuf haqidagi bir kitobini o'qigan edim. Shunda mana shuni tushuntirish uchun o'tgan azizlarimizdan bir qissani keltiradilar. Bir odam shu tariqat yo'liga kiribdi, zokirlik yo'lini qilibdi. Ancha urinib, keyin aytibdiki, falon yurtda bir ulug' shayx bor ekanlar, shu kishini ziyorati qilib ta'lim olinsa juda yaxshi bo'ladi. Yo'lga tushibdi. Sohilda yashar ekan, balig'i bor ekan, bir yerda qorni ochib, balig'ini yeb turib, o'ylabdiki, yana yo'lda kerak bo'ladi, yarimini olay deb, yarimini yeb, yarim balig'ini kelajagini o'ylab, yo'lda och qolmay deb olib ketibdi. Qayerdadir borib, u balig'ini ham yeb, so'rab-so'rab borsa, bir qasrni oldidan chiqibdi. Shayxning qasri bo'ladimi? Borib darvozabondan bu kimniki desa, o'sha odamning nomini aytibdi. Iya. Bu qandoq bo'ldi endi? Men adashibman. Bu odamni shayx deganlar ham noto'g'ri aytgan ekan. Deb o'ylab turib, nima bo'lsa ham bir murojaat qilaychi deb so'rasa, hozir yo'qlar, kelib qoladilar, kirib o'tirib turing deb bir joyga o'tkazib qo'yibdi. Keyin haliga shayx kelibdi arkoni odamlari bilan to'polon duvdu. Kelib o'tirib, ana keyin xush kelibsiz u budan keyin biroz o'tirib bir masalalar chiqqanda balig'ini yarimini yeb, yarimini olib qo'yay deganlar hali uncha yetishmagan odamlar bo'ladi debdilar. Degandan keyin haligi odam turib, qulluq qilib, ta'zim qilib, Hazrat kechirasiz, endi men sizga shogird tushishim, meni yo'qdi men degan nimani aytgan deydi. Qasr bor. Hamma hayotni dabdabalari bor, lekin ko'ngilda ular yo'q. Ko'nglida Alloh bor. Ana odamda qasr ham yo'q, hech narsa yo'q, lekin ko'nglida balig' bor. Ana mana shu, mana shunga o'xshagan narsalar bo'ladi. Ana shularni tushunish kerak. Haligidaqa adashishlar nihoyatda xatarli bo'ladi. Bilmasdan Allohning roziligini topaman, savob olaman, oxiratimni obod qilaman deydi, ilmsiz qilganligi uchun. Shariatni ko'rsatmasidan chiqqanligi uchun yoki noto'g'ri tasarrufi uchun erisha olmay qoladi. O'tgan yozda bir mana shu yaqin qo'shni davlatlarning katta ulamolari bilan gaplashib qolib o'tirib aytyapti. Bizi bir tanishimiz deydi, tanish oila ota-ona yig'lab kelib bola chaqasi bilan menga murojaat qilishdi. Nima bo'ldi? Ha, o'g'limiz tuppa tuzuk ishi bor, daromadi yaxshi. Namozini o'qib, Qur'onini o'qib, bola chaqasini bizni boqib turuvdi. Bola chaqani ham, ishini ham hamma yo'g'in tashab, hozir men urushga ketdim deb ketib qoldi. Xudoni zorini qilib yig'layapmiz, bizga quloq solmayapti. Qani o'zi, u ketgan. Bir topsa bo'ladi, mana telefoni bor. Men telefonni olib telefon qildim deydi. Telefon qilsak, ha, balanchi yuribsan, yo'q, nima bo'ladi, buna qilsan. Uyida bu yerda bizga tashviqot qilishdi, savobli ish ekan, jannatni topadigan ish ekan, shuning uchun shunaqa qildik. Hozir o'sha qo'shni urush bo'layotgan davlatdagi qo'shni davlatda mashq qilib o'rganyapmiz urushni. Ey espas, sen o'zi bu narsani bilasanmi? Bir og'iz, ikki og'iz gap bilan ketaverasanmi? Ota-onang bu yerda yig'lab yuribdi-yu. Ota-onang yig'lab yuribdi. Otanga aytmabsan, onangga aytmabsan, bola chaqangni tashlab ketibsan, u borgan joying noaniq joy. Kim chorlagan, qayerga olib boradi, nima qiladi, shariatga muvofiqmi, muvofiq emasmi, ikkita musulmon urushyapti.
ikkita musulmon bir-birini qonini to'kyapti. Sen qaysinisiga qarshi urushasan? Tezda qayt dedim deydi. Tezda qayt. Haqiqat shu. Rasul akram alayhissalotu vassalomning huzurlariga bir yigit keldi. Aytdilarki, Allohning rasuli, menga izn bering, jihodga boray. Onda qarab turib, ota-onang tirikmi? Dedilar. Ha, tirik dedi. Ota-onangda jihod qil. Qayt dedilar. Ana. Demak, o'sha yigitning holi shu. Ota-onasi rozi bo'lish kerak. Ularning hozirgi uchun xizmat qilish kerak. O'zi jihodga boraman deb turibdi. Rasululloh yo'q deyaptilar. Sani jihoding ota-onangning xizmatini qilish. Yaxshiyam o'sha yigit kelib Rasulullohdan so'ragan. Bo'lmasa ketaversa noto'g'ri ish qilgan bo'lardi. Shuning uchun bunaqa holatlarda bilimdon kishilardan, ishonchli, Allohdan qo'rqadigan ulamolardan so'rab ish tutish kerak bilmagan odamlar. O'zini, oilasini, yurtini, boshqasini zarariga yurib qo'ymasligi kerak. Yaxshi niyat Allohning roziligini topaman deydi, lekin ilmsiz qilsa topolmaydi. Mana shunaqa holatlardan biz nihoyatda ehtiyot bo'lishimiz kerak. Ayniqsa mana shu zikrga o'zini urgan, ajr savobni ko'p topaman degan odamlar har bir narsani ana shunday go'zal tarzda oborish harakatida bo'lishlari kerak. Alloh subhanahu va taolo o'zing bu ojizona suhbatlarimizni barakotli qilgan, ularni tinglayotganlar, ularni o'ziga singdirayotganlar, unga amal qilmoqchi bo'lganlarga amal qilib, zokir solih bandalaringdan bo'lib, o'zingning visolingga erishishlarida o'zing yordamchi bo'lgan. Va sallallohu ta'ala ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya rahim.